ايه طغم بير المخلوق ده. ها طغو السلام عليكم. وعليكم السلام. انا من اسرين ازيو روسيا قاتنا چان بوجام ارميغا خدمت قيلان بوجام هيچ كم تبرك لما يدي نسرين ايو ده كتتي گيلي گيلي قنامز نسرين ايز كوترامز ها ايچ كم باچم جي ودام خيال لهم بزرزان ده ميدال چلان خير ده وغنس ميدال چلان هاي ميدال چلان اوه كيف كم يرا Qo'ng'igan-da. Ish ana deyman, to'g'ri qayerdan olgansiz medallarni? Urushga borgan vaqt Stalinning o'zi bergan bu medallarni. Aha, Stalin. Qo'ng'ig mayor bo'lgan, mayor har narsaga tayyor. Qanaqa sovg'a kitobsiz qaytig'u? Yo'q, qimmat sovg'a kerak yo'q. Mana shu naskidan bir juft bo'lsa bo'laydi yangiz. Wow. Nastrani o'chirmang to'g'u. Men sizga podarka olib keldim. Telefoningiz qani, telefoningiz bering qani menga. Telefoni ham rahmat, yangi podarka qilgan. Ana Nokia. Menga bering. Otingni telefonni. Ey, nima qilding? Mang sizga ana. Mang to'g'ri. iPhone. iPhone. iPhone'm yalim. Ey, qoting. iPhone. iPhone. Instagram chang'o chaman, ham bir telefon. Yo'l chaman lag. Xotin-qizlarimizga nima deysiz? Har yil bayramda naski podarka qiladiganlarga 14 yanvarda nima eksangizlar 8 marta o'sha beradi. Sog' bo'linglar. Marlar safida man, jasur sher yurar.